operatsiya bo'lgan kunimdan shu kungacha kamera ochdi, operatsiyonning eshigi kirdi, chiqdi, xonam hamma yetarli yurgan turganlarim. Davay, ko'chaga chiqib ketibman, men ochilgandan keyin bara kameraga chiqqanman. O'zimni o'ylab. O'sha ochilib bo'lib suv ketgandan keyin. Hop? Sigaret chakkanlarimiz hammasini rasmini qo'yib qo'yaman. Siz, Abduqodir, Asliddin, Doston, mani xonamda polni men bilan birga parovoz xirurglar naqo'y. Sigaret chakib o'tiradi tepamda. Kim sana operatsiya qildi? Bir pachkalab sigaretga ruxsat berganlar. Hujjat Davay bilan 5 ta turamanman. Kim qaysi hujjat yozib sana operatsiya qildi? Nima Doston qildi, hammasini hujjati yo'q. Men ham detskiy ortoped ekan, umidga ham. Xirurg emas ekan, hech kim emas. Ko'rsatsin dokumentni. Yo'q, nafs klinikani, men reklama qilganman, odamlar o'lib ketsa men javobgar bo'lmayman.